Chinortepada Jamshid akaning xonadonidamiz. Sigirini homilasi bor yo'qligini o'zi diagnostikasini o'tkazamiz. Tekshirdik sigirni. Homilasi katta bo'lib qolgan bo'ldi. Bu sigir. Chinortepada Xurshid akaning xonadonidamiz. G'unojini, simmental g'unojin va sigirini o'zi diagnostikasiga o'tkazamiz. Tekshiryapmiz. Mana homilasi. 2 oylik bo'lgan o'zini. Shahboz akaning sigirini o'zi diagnostikasiga o'tkazdik. Arabxona ham berdi. Arabxona qishlog'ida ikkitasini tekshirdik. To'rdagini tekshirdik, bu ham bo'g'otchisi. Mana bu ham yaqinda olingan ekan, 15 kun bo'libdi. Bozorda aniqlanmagan. Bolasi yo'q deyilgan. 15 kun o'tib mana doktor o'zi qilyapmiz. Bo'g'otchisyapti. Minglar mahallasi Arabxona qishlog'ida Olim aka xonadonida sigirni diagnostikasiga o'tkazdik. Sigirimiz bo'g'oz chiqdi.